Assalomu alaykum, do'stlar. Mana keyingi penoblok uskunalarimiz o'z egalari tomon ketmoqda. Ya'ni Qoraqalpog'iston Ellikqal'a tumaniga. И грузовой liftimiz Buxoroga qarab ketyapti. Kimda kim qiziqib yurgan bo'lsa, penoblok, gazoblok uskunalariga, bizneslariga pastki nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Chotki qilib o'rgatib qo'yamiz. Tepada liftimiz Buxoroga ketyapti. Грузовой liftimiz. Penoblok komplektimizda aravachalar bilan bo'ladi bizniki. Yevro qoliplar. Hamma narsasi komplekt ichida. Yangicha qilib ishlangan.